Azla transformerimiz ne odatiy holatda yangiligimizni sizlarga ko'rsatib o'tamiz. Boshlanishiga narxini aytib beraman sizlarga. Ko'rishingiz mumkin, bir chegadan to'liq obzorni qilib beramiz. Ichidagi bu yerda ko'rsatib o'tadigan narsa mana lulkasi, tagida kravati cho'ziladi bunimiz, pashoxonalari, shkafi, komodi. Komplet holatda 9 million desak ham sotilishi mumkin, 8 million desak ham sotilishi mumkin. Bu naborimiz. Ichidagi nabor uji bu yerda 4 ta narsa. Komplektlarimizdan 5 ta hisoblasak ham bo'ladi. Bularimizni oddiy holatda 6 million 600 ming so'm qo'yib beramiz. Ichida lulkasi, buni pastga olib ishlatsanglar ham bo'laradi. Undan tashqari katta bo'lganda cho'ziladi ham. Masalan, shu turishida lulkasida 1-2 yashargacha yotsa, tagida kravatda 3-4 yashargacha yotadi. Undan tashqari keyin rishotkalarni olib, buni bu tomonga cho'zib 1.90 gacha, 2 metrgacha olib chiqib qo'ysanglar bo'ladi. Shu holatida keyin 15-16 yoshgacha yotaveradi xohlasa. Shkafimiz podrazkovoy, yonlari 50 sm bo'lgan, endiga 1.30 lik, balandligi 2 metrdan balandroq bo'ladi qoshlari bilan. Xo'p, komotimizga keladigan bo'lsa, 4 ta tortmadan iborat. Bu yerda bola yo'rgaylaydiganlari tushadi. Ixchamroq qilib, kichikroq qilib qilingan. Ya'ni to'liq ma'lumot kerak bo'lsa, pastda nomerlarni qoldiramiz. Aloqa etsanglar, chiroyli qilib tushuntirib beramiz. Xuddi shu ko'rinishda 3 xil, 4 xil ranglari bor. Cappuccino rangi, bunimiz kashtan rangimiz, undan tashqari maloshniy bo'ladi. Undan tashqari pushti holatda ham chiqarib berishimiz mumkin. Oq rangi. Xuddi shunaqa ko'rinishda mana ichida to'shak hozir bu holatda tebranaveradi. Bu endi ichiga sop qo'yilgan. Buni o'zi отдельно ishlatasizlar. Xohlasanglar ichida ishlataverasizlar. Pastga tushirsanglar ham, pastda ham spanliginglarni yonida bemalol udobniy holatda ishlataverasizlar. Aytganimizdek, xuddi shu nabor hammasi 6 million 600 ming so'm narximiz ichiga kiradi. Shkaf, kravati, ichidagi belanchigi, kimdir lulka deydi, komod, chester, ichidagi nabori, pashoxonalari. Pastda nomerlarni qoldiramiz. Manzilimiz O'zbekiston, Andijonda joylashgan. Dastavkalarimiz O'zbekiston bo'ylab, dastavka puli alohida masofasiga qarab qo'shiladi. Yana to'liq ma'lumot uchun pastda nomerlar qoldirganmiz. Aloqaga chiqib, o'zingizlarning mahsulotingizni zakaz berishingiz mumkin.